Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Mahmud Murodov UFC dagi debyut jangi oldidan raqibi bilan nigohlar to'qnashuvi marosimida qatnashdi. UFC tarixidagi birinchi o'zbekistonlik MMAchi Mahmud Murodov bugun Daniyaning Kopengagen shahridagi Royal Arena oktagonida italiyalik Alessio De Chirico'ga qarshi jang qiladi. Bellashuv o'rta vazn toifasida bo'lib o'tadi. Alohida qayd etish joizki, Murodov UFC tasarrufi ostida ilk jangini o'tkazadi. Bo'lajak to'qnashuv oldidan tomonlar o'rtasida vazn o'lchash marosimi hamda nigohlar to'qnashuvi bo'lib o'tdi. Alessio De Chirico 12 ta g'alaba, 3 mag'lubiyat. O'rta vazn global reytingida 89-chi o'rinda. Mahmud Murodov 22 g'alaba, 6 mag'lubiyat. O'rta vazn global reytingida 81-chi o'rinda. Mahmud Murodov Chexiya oktagon tashkilotining sobiq chempioni. U Yevropaning haqiqiy yulduzi. Mashhur bokschi Floyd Mayweather so'zlariga ko'ra, dunyodagi eng yaxshi jangchi.